Real Madrid va Vinicius Junior haqida Rodri o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Atletico Madridda o'ynaganim meni Real Madrid klubiga o'tishimga to'sqinlik qilmaydi. Katta klublardan taklif kelsa, men yo'q deya olmayman. La Ligaga qaytishni men albatta xohlayman. Santiago Bernabéudagi atmosfera umuman bu boshqa darajadagi atmosfera, qo'rquv, kuch va g'alaba ishtiyoqi. Yana gapirib o'tgan Vinicius Junior haqida ham Vinicius Junior bilan bizni ko'p marotaba oramizni sovutishga harakat qilishadi. Lekin bu narsa bo'lgani yo'q. Men Vinicius Junior juda ham qattiq hurmat qilaman. U juda ham o'zini ustida ishlagan futbolchilardan va to'xtamaydigan futbolchilardan biri deb gapirib o'tgan. Va Real Madrid klubiga o'tib o'tmasligini ham bitta gap bilan aytgan. Menga hali hech kim to'g'ri aloqaga chiqqani yo'q. Barchasi agentim orqali gaplashildi degani. Bu degani Rodri Real Madrid klubiga o'tishiga juda yaqin turibdi degani bu intervyudan keyin. Siz qanaqa fikrdasiz? Rodri Real Madrid klubiga kerakmi?